이어서 카자흐스탄, 키르기즈스탄, 타지키스탄, Toshkent kimyo xalqaro universitetida transchegaraviy davrda Markaziy Osiyo koreyashunosligi, o'zaro tushunish va bilim almashinuvi mavzusidagi 14-chi Markaziy Osiyo koreyashunoslik xalqaro ilmiy amaliy anjumani bo'lib o'tdi. Anjuman Markaziy Osiyoda koreyashunoslik yo'nalishida faoliyat yuritayotgan olimlar, tadqiqotchilar va mutaxassislarni bir maydonga jamlab, ilmiy hamkorlikni rivojlantirish, zamonaviy tadqiqotlar natijalarini muhokama qilish hamda xalqaro akademik aloqalarni mustahkamlashga xizmat qildi. Bugun Kimyo xalqaro universiteti Markaziy Osiyoning ilmiy yutuqlarini jahon akademik hamjamiyatida taqdim etish maqsadida ushbu konferensiyani puxta va mazmunli tarzda tashkil etdi. Ushbu anjumanda Koreya va Markaziy Osiyo bilan cheklanib qolmay, butun Yevrosiyo mintaqasida ilmiy hamkorlik va akademik almashinuvni yangi bosqichga olib chiqadigan muhim tarixiy voqea bo'lishiga ishonamiz. Bugungi ilmiy amaliy konferensiyamizda Markaziy Osiyo davlatlari bilan bir qatorda Rossiya, Turkiya, Iordaniya, Gruziya, Ozarbayjon, Hindiston va boshqa mamlakatlardan jami 11 ta davlat vakillari va olimlari tashrif buyurdilar. Undan tashqari bugungi ilmiy amaliy konferensiyamizga biz 42 ta universitetdan professor mutaxassislarni ham jalb qildik. Bugungi xalqaro ilmiy anjuman Markaziy Osiyo koreyashunosligi bo'yicha 14-chi xalqaro konferensiyadir. Shu kungacha bunday konferensiya 13 marta o'tkazilgan bo'lsa, bugun Toshkent kimyo xalqaro universitetida tashkil etilgan anjuman ularning eng yirigi bo'ldi. Unda 12 davlatdan olimlar ishtirok etmoqda. Bu Koreya va Markaziy Osiyo o'rtasidagi ilmiy aloqalar tobora mustahkamlanayotganini ko'rsatadi. Shu bilan birga Kimyo xalqaro universiteti magistraturasi butun Markaziy Osiyo va O'zbekistonda koreys tilida koreyashunoslik bo'yicha ilmiy dissertatsiyalar yoziladigan yagona oliy ta'lim muassasasidir. Bugun bu yerda Koreyadan kelgan professorlar talabalarga bevosita ilmiy rahbarlik qilmoqda. Ishonamanki, kelajakda O'zbekiston va butun Markaziy Osiyoda koreyashunoslikni rivojlantiradigan mutaxassislar aynan shu yerda yetishib chiqadi. 2 kun davom etgan anjuman yosh olimlar va tadqiqotchilar uchun o'z ilmiy ishlanmalarini xalqaro ekspertlar muhokamasiga taqdim etish, tajriba almashish hamda yangi ilmiy aloqalarni yo'lga qo'yish uchun muhim platformaga aylandi. Anjuman doirasida koreys tili, adabiyoti, tarixi, madaniyati, siyosati va iqtisodiyotiga oid dolzarb ilmiy tadqiqotlar taqdim etildi. Shuningdek, Koreya Respublikasi va Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasidagi ilmiy ta'limiy hamkorlik istiqbollari, qo'shma loyihalar, akademik almashinuv dasturlari hamda mintaqada koreyashunoslikni rivojlantirish masalalari yuzasidan fikr almashildi. Men Ozarbayjonda koreys tilidan dars beraman va ushbu konferensiya dunyoning turli mamlakatlaridan tashrif buyurgan koreys tili o'qituvchilari va mutaxassislari bilan fikr almashish uchun juda muhim maydon bo'ldi. Biz yil davomida tez-tez uchrasha olmaymiz. Shu bois yiliga hech bo'lmaganda bir marta uchrashib, koreyshunoslik yo'nalishidagi ilmiy izlanishlar yuzasidan fikr almashish va hamkorlikni mustahkamlash imkoniyatiga ega bo'layotganimizdan juda mamnunman. Men Gruziyaning Tbilisi shahrida koreys tilidan dars beraman. Bunday ilmiy konferensiyalar rivojlanishimiz uchun juda muhim. O'zaro tajribalarimiz va ilmiy tadqiqotlarimiz bilan o'rtoqlashish barchamiz uchun foydalidir. Kelgusida ham shunday imkoniyatlar yaratilsa, bundan juda mamnun bo'lamiz. Men ushbu konferensiyada qatnashish uchun Hindistondan keldim va bu mening O'zbekistonga ilk tashrifim. Markaziy Osiyo koreyashunosligi bo'yicha 14-chi xalqaro konferensiya juda mazmunli va ahamiyatli tadbir bo'ldi. Bugun bu yerda turli mamlakatlardan kelgan olimlar hamda ularning ilmiy izlanishlari bilan yaqindan tanishdim va ko'plab yangi hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'ydim. Toshkentga kelib Hindiston va qo'shni mamlakatlarda ham shunday ilmiy uyushmalar tashkil etilib, har yili ana shunday konferensiyalar o'tkazilsa, juda yaxshi bo'lardi degan fikrga keldim. Mazkur xalqaro anjumanning Toshkent kimyo xalqaro universitetida o'tkazilishi oliygohning xalqaro ilmiy hamkorlikni kengaytirish, xorijiy universitetlar va ilmiy markazlar bilan aloqalarni mustahkamlash hamda koreyashunoslik yo'nalishidagi ilmiy tadqiqotlarni qo'llab-quvvatlash borasidagi izchil faoliyatining yana bir muhim natijasi bo'ldi.
Ayni paytda Toshkent kimyo xalqaro universitetida qabul jarayonlari davom etmoqda. Universitetda tibbiyot, moliya, muhandislik, arxitektura va qurilish, pedagogika hamda boshqa sohalarni qamrab olgan 30 dan ortiq ta'lim yo'nalishlari mavjud. Talabalar xalqaro ta'lim dasturlarida ishtirok etish va xorijdagi hamkor universitetlarda o'qishni davom ettirish imkoniyatiga ega. Batafsil ma'lumotni universitetning rasmiy sahifalari va aloqa raqamlari orqali olishingiz mumkin.